Hormanglar endi. Salomat bo'ling. Bu hammasi man aytgandek bo'ldimi? Miridan sirigacha qarab turdiz-u. Endi man bu bilan gaplashib turgan paytlarimda san yo bu yoqlardan da levi bevi qo'ymadingmi deymanda. O'zi glavar saniding a? Tinchlikmi? Bizni kechayam sizlardingiz. Endi ukam, man pul beradigan odamman. Xohlasa sizdayman. Xohlagan kunim sansirayman. Xo'p. Aka. Bu sherigimni bolasini mazasi yo'q. Hozir siz beradigan puldan ozginasini uyga ro'zg'orlikka beraman-da, qolganini hammasini sherigimni farzandini operatsiyasiga ishlatamiz. Vaziyat siz bilan topishmoq aytib o'tiradigan darajada emas. Musullarni berib yuboribsizlar, ya? Молодец. Kraskani bankalar qani? Chiqindiga berib yubordik. Kallaga ishlaydim san. Akaning u bankalarga gul ekaman degandek. Nechta banka bor edi? 201 ta banka bor. Xo'sh, agar bitta banka 5000 so'mdan bo'lganda ham 1 million 5 ming bo'ladi. Pulinglarni olib qolaman. Yo, ko'p bankalarni topib kelasan, ha? Endi aldamasdan to'g'risini aytlaring. Mana shu 84 kun mobaynida telefonlaringni necha marta zaryadga qo'ydilar? Hozir. 1 minut. Bo'yin operatsiyasi qay darajada zarur? Juda zarur. Shu o'tgan 84 kunni 30 kuni Ramazon edi, a? Men senlarni Ramazonda bir kunda bir mahal ovqatlantirishni mo'ljallaganman. Lekin senlar 4 kun ro'za tutmasdan keldilar. Senlarga oshiqcha obed olib kelishga majbur bo'ldim. Aka, bizni ishimizda biron bir kamchilik bormi? Bo'lsa ayting. Bo'lmasa tezroq pulimizni bersangiz biz ketaylik. Qaqa shoshasan. 84 kun ishlab bir pasda pul olaman deb o'ylaysanlar. Biz sizdan pulimizni albatta olamiz. Kulgimni qistatmakin. Hozir ko'cha yo'q-ku. San problemangni nishat qilib beradi ekan. Agar qonunlar deyotgan bo'lsang, bir parcha qog'oz yo'q, bu yozuv chizuv qilingan. Alloh boru, hoji aka. Qiyomatda olamiz haqqimizni. Lekin unda kurs boshqacha bo'ladi. Bo'ldi. Gap. Qiyomatda ko'rishamiz. Sirlaring.